Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Armon, bir muslim nomidan hikoya. Har doimgidek navbatchilik uchun ishga keldim. Kasbdoshlarim menga omad tilashib, xayrlashib ketdilar. Navbatchiligim tinch, osuda o'tar edi. Biroq qo'l telefonim jiringladi. Bekam, assalomu alaykum, yaxshi yetib oldingizmi? Men alik oldim da gapni qisqa qildim. Vaqt alla mahal bo'lgach, bekam yana qo'ng'iroq qildi. Bu safar men taajjublanib javob berdim. Nima gap? Uyda tinchlikmi? Bolalar yaxshimi? Bekam, Allohga shukr, tinch. O'zim shunday siz bilan gaplashmoqchi edim, dedi. Men uyda bafurcha gaplashamiz, dedim da telefon tugmasini bosib o'chirdim. Men mutlaqo bekorchi edim hisob. Gaplashsam bo'lardi, ammo nega bilmadim. Vaqt alla mahal bo'ldi. Yana qo'ng'iroq. Yana bekam edi. Bu safar men g'azabga erk berdim. Telefonni oldim u. Sen ayol tonggacha sabr qila olasanmi? Nima gap? Gapir, dedim. Bekam, tayinli hech gap yo'q. Bugun siz bilan qandaydir suhbatlashgim keldi-da, dedi yalinish ohangida. Men navbatchilikdan chiqib uyga boraman, o'shanda gaplashamiz, dedim u, yana telefonni o'chirdim. Bu safar kechasi soat 2lar chamasi qo'ng'iroq qildi. Men telefonga "Alo", dedim u, jim turaverdim. Bekam, "Uzr, yana men bezovta qildim, aytishni unutibman. O'zingizni ehtiyot qiling. Allohga omonatsiz. Alloh doim asrasin. Sizni sog'indim", dedi. Men, "Yaxshi, shuni yarim kechasi aytish kerakmi?" dedim da tugmachani bosib qo'ydim. Erta tong navbatchilikni topshirib, uyga tomon yo'l oldim. Mahallamizga kirib borar ekanman, uyimiz yonida tez yordam mashinasi turganini ko'rdim. Men tez-tez yurib uyga shoshilib bordim. Ostonadan kirar ekanman, qizalog'imni "Adajon, oyjonimdan ayrilib qoldik" degan ovozini elas-elas eslayman. Bir umr armonda qoldim. O'sha kecha bekamni aytgan so'zlari hamon quloqlarim ostida yangraydi. "O'zingizni ehtiyot qiling. Allohga omonatsiz. Sizni sog'indim." Eyvoh, bu alam, bu azob bilan qanday yashayman? O'sha kecha ayolim menga qalbida yashirib yurgan dardini aytmoqchi edimi? Men bilan qalbdan suhbat qurib, nimalar demoqchi edi? Nima? Bu armon iskanjasi meni ado qilmoqda. Aziz dindoshlarim, har kungi vaqtimiz g'animat. Odam g'animat. Sizni ehtiyot qilayotgan insonlarni siz ham ehtiyotlang. Hamxonangiz bir kunda yo'q bo'lib qolishi Alloh amridadir. Bugun ular bor, ertaga yo'q. Qayerdan bilasiz? Bir-biringizni e'zozlab ardoqlang. Doimo yaqinlaringiz qalbiga quloq tuting. Barchangizni Islomiy ma'ruzalar kanaliga taklif qilamiz. Bu kanalda siz Islom ulamolarining ma'ruzalaridan bahramand bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling va diniy bilimingizni oshiring.